qishli kunida bitta shu bomj o'tiribdi. Qo'lida non. Kechasi bilan ichgan. Haligi nonni mana shunday qo'liga ushlab turibdi. Qarasam bir ibratli holat bo'lib qoldi. Bir chekkaga o'tib turib, o'g'limga qarab turing deyapman. Qarab turdik. 2-3 minut tomosha qilib turdik. Haligi qo'l og'ziga nonni olib kela olmayapti. Endi o'shini yesa, sal quvvatga kirib, arava itarib 3-4 so'm topib, bir ovqat yeb qo'liga. Shu qo'li itoat qilmayapti. Nonni og'ziga olib kela olmay, shunday qarab turibdi. Turdik, anchagacha turdik. Keyin aytdim, qarang o'g'lim, mana shu yigit sizdaqa paytida maktabda o'qimay, katta bo'lganda bir hunar qilmay, tijorat qilmay, oila qilmasdan, nafsini tarbiyalamasdan, nafsini ko'yga kirib, kayf safoga, huzur halovatga, nafsini, havosini talabi bilan umr o'tkazuvdi. Allohga osiylik qilib, nafsiga itoat qiluvdi.